Hozirda dunyoda kuzatilayotgan murakkab geosiyosiy va iqtisodiy holatga qaramasdan, mamlakatimizda iqtisodiy faoliyatni belgilovchi asosiy ko'rsatkichlarda jonlanish kuzatildi. Xususan, joriy yilning 4-10 aprel kunlari O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasida yuqori likvidli mahsulotlarning sotilish hajmi o'tgan yilning mos haftasiga nisbatan 1.5 barobarga oshgani kuzatildi. Xususan, o'tgan oyning mos haftasiga nisbatan esa 37%ga oshgani qayd etildi. Shu jumladan, o'tgan yilning mos haftasiga nisbatan suyultirilgan gaz mahsulotlari 4.3 barobarga, polietilen 1.3 barobarga, metal prokatlari 1.3 barobarga hamda mis katodlari 1 barobarga oshgani kuzatildi. O'tgan yilning mos haftasiga nisbatan suyultirilgan gaz 2.5 barobarga, polietilen 1.1 barobarga, mis katodlari 1.1 barobarga hamda qora metal prokat mahsulotlari 1 barobarga oshgani qayd etildi. Tashqi siyosiy vaziyat tufayli kuzatilgan pasayish mart oyining 2-yarmiga kelib sezilarli darajada tiklangan. Bunda eksport tushumlarining o'rtacha kunlik hajmi 35 million dollarni tashkil etgan bo'lsa, mart oyining 2-yarmida deyarli 2 barobarga oshib 61 million dollarni tashkil etgan. Aprel oyiga keladigan bo'lsak, o'tgan hafta mobaynida eksport hajmi 122 million dollarni tashkil etgan bo'lsa, import hajmi 515 million dollarni tashkil etgan. Eksport hajmining asosiy qismi to'qimachilik mahsulotlari, kala va ip, metal va undan tayyorlangan buyumlar va meva-sabzavot mahsulotlariga to'g'ri kelgan. Jahon bozoridagi paxta, metal va asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining narxlarining oshishi muhim rol o'ynagan. Import hajmining asosiy qismi texnologik asbob-uskunalar, transport va uning ehtiyot qismlariga to'g'ri kelgan. Bundan tashqari, farmatsevtika, metal va undan tayyorlangan buyumlar va oziq-ovqat mahsulotlari ham katta ulushga ega bo'lgan. Mamlakatimizda o'tgan hafta davomida iste'mol narxlari indeksi 0.7%ga oshdi. Xususan, oziq-ovqat mahsulotlarining narxlari 0.14%ga oshgan bo'lsa, ushbu ko'rsatkich iste'mol narxlari indeksining 0.6% bandga oshirgan. Oziq-ovqat mahsulotlarining narxlarining oshishi asosan don ekinlari va yorma mahsulotlari narxlarining 0.4%ga, sabzi narxining 4.9%ga hamda piyoz narxining 5.5%ga oshishi sabab bo'ldi. Go'sht mahsulotlarining narxlari 0.5%ga, bodring narxining 9.8%ga, pomidor narxining 2.9%ga hamda kartoshka narxining 2.5%ga pasayishi iste'mol narxlari indeksining o'tgan haftaga nisbatan pasayishiga xizmat qildi. Ba'zi hududlarda iste'mol narxlari indeksi respublika ko'rsatkichidan yuqori bo'ldi. Misol uchun Qoraqalpog'iston Respublikasida 0.2%, Farg'ona viloyatida 0.12%, Toshkent shahrida 0.9% hamda Surxondaryo viloyatida 0.8% bo'ldi. Ushbu hududlarda iste'mol narxlari indeksining oshishi asosan oziq-ovqat mahsulotlari narxining oshishi sabab bo'ldi.